Hürmetli vatandaş, endi kelimiz siz bilan muhokama qilamiz. Bugun muhokama qilishimiz boshda nima dedi? Amerika Qo'shma Shtatlarining savdo ministri Wilbur Ross dediki, bu qandaqdi yolg'iz savdo ta'tiri farqi ta'tir nisbatiy masalasi emas. Bu yerdagi masala Amerika Qo'shma Shtatlari suhbat boshlangan bir yildan beri savdo urushi to'g'risida boshlangan suhbatga bir yil toshqandan beri yoki shu jarayonda izchil holda Jungoning qonun o'zgartishni taklif qilib keldi, talab qilib keldi. Shunda fikr qo'yib keldi, lekin bu ish hozirgacha Shiyinxon deganning aytganiga qaraganda Jungo hukumati izchil buni rad qilib keldi. Hatto 5-oyda 5-oyning 10-kuni shu atrofda to'xtab qolgan ikki davlat o'tirishki suhbatda asosiy omil mushu shartni Jungo qabul qilmaganligi, ya'ni qonun o'zgartishni qabul qilmaganligi. Şuna söhbət toxtab qalğanı dedik. Biz qanun nima deb tushunamiz? Biz yuqorida boshda men sizlarga aytdim, men qonunshunos emas dedim. Lekin hozir bu qonun masalasi, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatining Jungodan qonun o'zgartishini talab qilishi intayin ko'p moddalar. Yoki bu yerda asosiy qonunni o'zgartishni demabdi, yoki millatlar asonlik millat rayonligi berilgan avtonomiyalar qonunni o'zgartishni demabdi. Zada boshqa hech qanday konkret mazmun yo'q, qonun o'zgartishi. Bu intayin zor muammo. İntayin zor mesele. Ben başta ettim, bir devlette kurulgan kanun, asası kanunlu, asas kılganda asasla tüzülgen kanun değil. Hazır bir yerde asası kanunlu kayırıp koyup Jungo'da. Yani baş kanunlarını özgertişi meselesi emez. Demek asası kanun Jungo'da varken mışının münasebetle kanun özgertişi meselesidir. Barla kanunların özgertişi meselesidir. Sizlerge belgelik vatandaşlarımız bilimiz Şinjan Uygur Abdunum Rayni Jungo'nun ayrılmaz bir kısmı. Bu Jungo'nun asası kanunun 9. maddesi mi, neçinci maddesi şundak değil. Şundak mı ya? Şinjan Uygur Abdunum Rayni Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti'nin ayrılmaz bir kısmı. Nimişka? Ayrılmaz bir kısmı. Demek bir yerde ayrılış tehdidi var mı? Ayrılış mümkünlüğü var mı? Ayrılış ihtimallığı var mı? Ayrılışın talep kılış mümkünlüğü ve ihtimallığı var mı? Eğer bunda ihtimallık mümkünlük olmasa, asası kanunun nemişka? Şinjan Uygur Abdunum Rayni Jungo'nun ayrılmaz bir kısmı da yazıp aldı. Bugün köyde, bugün anlık yukarıda leksiyonu vatandaş, demek kanunu özgertidi sen bu kısmını kandak özgertisemezsen, Şinjan Uygur Abdunum Rayni Jungo'nun ayrılmaz bir kısmı degende kandak özgertise. Ben sizlerge izchil davamlı tekrarlavatımın. Sabık Prezident Bill Clinton 1998 yıl 6. ayının 27. gün Beijing'i ziyaret kılganda nemi dedi? Beijing'in iyilik hukukunun dairesi zada qayerden qayer geçe. Bunun manisi Jungo hükümranlık yürgüzülen teritoriyanın dairesi zada qayerden qayer geçe. Bugünkü Prezident Trump hükümeti kanun özgertisi. Demek bu özgertidigan kanun intayin murakkab, intayin cho'nqur taklif ve fikir bilan o'tirg'i chiqayotgan kanun o'zgartishlar. Birinchi bo'lib sen kanun o'zgartish uchun asosiy qonunni o'zgartishing kerak. Lekin biz boshda nima dedik? Bosh hozir nima dedi? O'tgandagi leksiyamizda asosiy qonun qarshi turib keldi Rais Shi Jinping dedi. Asosiy qonunda belgilangan 3 huquqni ayirib qarshi turib keldi dedi. Hozir qonun o'zgartishini talab qilganda 3 huquqni ayirib etish. Bu yerda bundaq ayirib etish Jungo Kompartiyasining qonunga bo'lgan hukmronligini ag'dirib tashlash. Ag'dirib tashlab, uning o'rniga mayli qaysi partiya, mayli qaysi hukumat, mayli qaysi tartib hammasiga faqat asosiy qonun hukmronlik qildi. Partiya qonun hukmronlik qilmaydi, qonun partiyaga hukmronlik qiladi. Mana bu holat keltirgan vaqtda unda burjuaziyaning demsiz, insoniyatning demsiz, kimning desangiz u baribir o'xshash vatandosh. Lekin qoida shu. Biz hozir qonun qanday tuziladi degan savolga javob bersak, bir jumla vatandosh. Qonun urf odatlar, turmush odatlari asosida tuziladi. Her qanday qonun. Qonun bu felsefe oynayışıdığan kadem emas. Her adam, her bir adam yetip keleleydiğen saha emas efendiler. Bu qonun nayeti murakkab saha o.
Bunun yalğız cüngülükler özünün territoriyası qoğdaş hukukluq degan sözlerle tügeydigan gep emas bu kanun degan. Uygur degan millet barken bu yerda sen hükümranlık kılıp atsan bu territoriyada bunun hukuku nima? Cungo hükümet sen hazırgıca Uygur'a tüzüp bergen kanun, Tibet'e tüzüp bergen atalmış kanun. Milli territoriyalik kanunun mezmunu nima? Maddeleri nima? Mesela Şinjan Uygur Abdunum rayonu tüzüp bergen 1984-yıldan keyin yana bir qancha qatim o'zgartish hosil qilibdi. Keyin birli ko'rib qoldim, qaytib bu kitob mening qo'limga kelmadi. Nima? Chorvachilikni qanday taraqqiy qildirish, yezigilikni qanday taraqqiy qildirish shulimi? Ey, jungulik efendi, qonun degan shumi? 21 milyon millatga tuzib bergan qonunning yezigiligini qanday taraqqiy qildirish, chorvachilikni qanday taraqqiy qildirishmi? Bu yerda Uyg'urlarni mazoq qilayotganing yo'q. Bu yerda Uyg'ur millatini masxara qilayotganing yo'q. Fakat özünün kim işkenligi, öz tabiatının, milli tabiatının nima ekanligini oshkorlayapsiz ey. Jungo hükümeti 21 milyon millet beradigan şu hukuk. Sen beradigan hukuk emas. Şu millet erişadigan hukuk, özünün vücudida bor hukuk, tabiiy hukuk, tabiat bergan hukuk. Sen bunu itiraf qilasan degan gap. Şu vaqtda anda senin kanunun milli territoriyalik avtonomiya kanunu ne oldu? Şundaqmı ya? Hazır bugün vatandaşlarga mana bu to'g'rida so'zlashimiz, vatandaşlar, şu kanun to'g'rida so'zlashimiz, bugün kanun to'g'rida chiqqan cho'ng gap chiqdi o'tirga. Qanday chiqdi desangiz, ana oshkor bo'ldi, yo'l bor, o'z dedik biz izchil holda. Jungodan talab qilayotgan va taklif berayotgan narsamiz qonun o'zgartirish. O'tandek gapda 16 sak gap deymiz biz buni qarapayim tilimizda. Siz şunun qarab turan anime sizge bir misal alay vatandaşım, başkını koyup duraylı. Sen 1997 yılı Amerika Qo'shma Shtatlarini ziyorat qilding canzaymen 10. ayda. Qaytib berildi şu 10. ayının içinde senin vekilin Birleşken Devletler Teşkilatı turuşluq vekilin Çinhuasin Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kanunu qo'l qo'ydi, imza qo'ydi. Birincisiga qo'l qo'ydi. İkincisiga kelar yılı yani 98 yılının 3. ayıga kelganda Çinhuasin yana bir kanuna qo'l qo'ydi. Bu kanun qaysi qonunlar hurmatli vatandaşlar? Bunun birisi Xalqaro kishilik huquq xitobnomasining tarkibiy qismi. Birinchi iqtisod, jamiyat, madaniyat huquqi xalqaro ahdnomasi. Tushundingizmi? Bu ahdnoma qo'l qo'ydi 97 yılı. Çinhuasin efendi. Belki hayatta o kişi. İkinci kanun, yani şu kanunun terkibi kısmındaki kanun, ikinci kanun fuqarolar huquqi ve siyasi hukuk xalqaro ahdnomasi. Mush ishga qonun qo'l qo'ydingiz jungulik efendi. Qaysini ijro qildingiz? Hazır Amerika Qo'shma Shtatlari sizden kanun o'zgartishini talab qilyapti. Siz o'zingiz imzo qo'ygan tuzishga qatnashgan emas. Bu qonunlar tuzilgan vaqti bor. Bu qonunlar siz vaqti Birleşken Devletler Teşkilatı'nın a'zosi emas. Lekin imzo qo'ydingiz, ijro qilaman deb qo'ydingiz. Qaysini ijro qildingiz? Biz bunu baştan ko'rib chiqaylik vatandaş, anglab turing. Xalqaro kishilik huquq xitobnomasi. 1948 yılı Birleşken Devletler Teşkilatı'nın umumiy yig'inida ma'qullangan. Birinci maddesi. Her bir adam tug'ilish bilan erkindir. Qadr qimmat ve hukuk jihatda barobardir. Seliştirib ko'ring, Uyg'urim. Ota-onangiz nerede, bola chaqangiz nerede? Hozir Uyg'ur degan millatning taqdiri nerede? Nima ish bo'lyapti vatanda? Mustamlika Uyg'uristonda nima ish bo'lyapti selishtirib ko'ring Uyg'urim. 3. maddesi. Her bir adam hayotlikdan bahramand bo'ladi. Erkinlik ve bexatarlikdan bahramand bo'ladi. Uyg'urning taqdiriga selishtiraylik. 4. maddesi. Her bir adam qul bo'lmasligi ve qul qilinmasligi kerak. 70 yıl qul qilding Uyg'urlarni. Qul qilinmasligi kerak. Bugun jazo lagerida chiqib, jamiyatga qo'yib etishga, ya'ni ko'ngling amin topmay, xotirjam bo'lolmay, Xitoy shirkatlarining Şinjan'a ko'chib kirgan yoki mablag' solgan Xitoy shirkatlarining
şirketide, zavutida işleydigan kullarga aylandı. Neme devatı ma kanunlar? Sen imza koygan kanunlar bu. 20. maddesi. Her bir adam tinch yol bilen yığılış ve toplanış erkinliği ega. İkinci tarmaqı. Her kandak adam ma'lum guruhga tabe buluşga zorlanması gerek. Her kandak adam ma'lum guruhga a'zo buluşga zorlanması gerek. Xuddi shundoq hozir Amerikada yashayotgan Uyg'urlarmi har qatim saylan bo'lganda ma'lum guruhga tabe bo'lish uchun boshqa Uyg'urlar zo'rlanmasligi kerak. Hem xalqaro qonun bu, hem Amerikaning ichida qonunmi shu. Guruhga zo'rlamaslik kerak, guruhbozlikqa zo'rlamaslik kerak. Yurtbozlikqa zo'rlamaslik kerak, taranchbozlikqa zo'rlamaslik kerak, qashqarbozlikqa zo'rlamaslik kerak, otishbozlikqa zo'rlamaslik kerak. Hazır Amerika'da bu Washington'da yaşayotgan Uygurlar senin saylam tertibin nime? Hazırgıça açanmadın. Sen saylam her kisine hazırgıça yol koyanmadın. Hazırgıça bu saylamda özara yel tartışış, yol tartışış, bilet tartışış, yurtbozlik hazırgıça hükmür Allahçılık geldi. Amerika'da muşundak demokratik cemiyette sen şunu kılıp geldin. Mayada nime deydi? Bir adam bir guruhga bir tebellik zorlanmaslık gerek. Qaysi yo'ldan zo'rilding? Qandoq qo'rqitsan, qandoq popisi qilasan? Vatandagi ota-onani joylayman. Eng birinchi shu, shundami? Buni sen ko'rib qo'y. Washington atrofida yashayotgan Uyg'urlar buni bilib qo'y, ham ko'rib qo'y. Bilasan, ko'rib turibsan. Mana anglab tuvandikizlar. Endi yana birisi. Mushu Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kişilik hukuk kitapnaməsinin tərkibidəki Cungu imza qoyğan qanun manımı. İqtisad,